Aziz vatandoshlar, assalomu alaykum. Moskva Toshkent, Toshkent Moskva yo'nalishi bo'yicha avtobus xizmatlarimizni taklif qilamiz. Moskva shahrida ishlab yurgan hamyurtlarimiz bizning avtobus xizmatlarimizdan foydalanib, vatanga qaytishingiz mumkin. Российский raqamimiz +7 909 942 25 25. O'zbekiston raqamimiz esa 95 lik kodi bilan 678 61 11 raqamlari orqali bog'lanib, o'zingiz uchun joy yozdirishingiz mumkin. Dokumentida muammosi bor vatandoshlarimizni ham muammosiz olib ketamiz. Sizlar ham bemalol qo'ng'iroq qilib, o'zinglarga joy yozdirishinglar mumkin. Videoga layk bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar, aziz vatandoshlar. E'tiboringlar uchun rahmat. Tanlovda adashmanglar.